Zebur 68. Munajjat. Hareket kılgan bolsa idi Perverdigar, düşmenleri tripiren bolar idi. Öçmenleri her tarafke kaçar idi. Şamal uçurup ketgendek istütekni, Xuda cezmen yok kılıdı rezilleni. Alak bolar rezille, Xuda aldıda, xuddi momdek irgen otta. Haqqanila, tenteni qilib xushal bolar, Xuda huzurda ro'yi urg'ub shatlanar. Xudoga hamd sana etingla, nomini kuy naqshiga qetingla. U bulutla üstüdür, ulug'langla, mangu bar bo'lguchi yo'qdir uning nomi. Huzurda xushalliqqa cho'mingla. Ata bo'lgan yetimlarga, egi chiqqan tul xotinlarga u Xudodir, makoni muqaddasdir. Öy uçaqliq qilar Xudo g'eriblarni, azod qilib munbat yerga boshlar surgullarni, lekin qag'jiroq yerga qoldirar bo'ysunmaganlarni. Ey Sinay teg'ida so'zlagan Xudo, ey İsraillarni tanlagan Xudo, zemin titrab, yağmur tökti asman bağırdın, öz qavmingni cho'llar ara boshlab mang'iningda. Ey Xudo, zemin va bandlaring ustiga xosiyatlik yağmuringni yog'dirding, holsirganda ularga quvvat berding. Shafqatingga noil bo'lgan bandlaring makon tutdi, ezilgan qavming sening barakatingga erishdi. Perverdigar g'alabasini jakarlidi, qiz ayollar to'p bo'lib xush xabarni tarqatdi. Podsholar va ularning qo'shinlari qechishdi. Uyda o'tirgan qiz ayollar oljilarni bo'lishdi. Boyliq bo'ldi hammasiga bu oljilar. Boy bo'ldi hatto uy makonsiz podsholar, egi bo'ldi yana kumush qanotliq oltin paylik kaptarlarga ular. Qodir Xudo yot shohlarni tripiran qilg'inida qor yoqqandek holat paydo bo'ldi Zalmon teg'ida. Ey hayvatlik bashon teg'i, cho'qillaring shuncha ko'p teg'i, ey hakovur bashon teg'i, nechun shuncha hasad bilan qaraysan? Xudo makon qilib tanlagan Sion teg'iga Xudo mangu makon tutgan tutsa uningda. Xudoning jang harvulari nurg'un, son sanoqsiz Sinay teg'idan muqaddas ibodatxonaga kirar egimiz. Rabbimiz, sen yuqorg'i chiqiningda elib ketsan nurg'unligan asirlarni. Selik qabul qilsan insonlardan, hatto sana itoatsizlik qilganlardan. Egam Xudo, o'rin olsan Siyondan. Matiyalar bo'lsin egimizga, u har kuni ig'irchiligimizni ko'tarmoqda. Perverdigar nijotkordir bizga. Faqat bizning Rabbimiz nijotkor Xudo, o'limdan qutqizish qodir egamning qo'lida. Barhaq Xudo hukm talqon qilib etar dushmanlarining beshini, chaqar yomon yo'lda mingivaganlarning uzun chochliq beshini. Perverdigar mundaq dedi: Düşmanlarimni qaytirib kelaman Bashan diyoridan, elib chiqaman ularni dengizning cho'nqur yeridan. Shuning bilan milinudi putlaring qonga, dushmanlaringning qiniga ulardan ololaydi nesibisini itlaringmi. Ey Xudo, sening zafar qadamlaring ko'rinmoqda. Ey Xudo, mening podshoyim bo'lgan Perverdigorim, muqaddas ibodatxonaga ketayotganing ko'rinmoqda. Mangmoqda oldingda munojotchilar, kayningda
sazçıla, o'ttirsida dopchi qizla. Jamoatlar ara, olqish sada yangritinglar Xudoga. Ey Isroillar, matiya o'qinglar Parvardigorga. Ana, u yerda kichik Binyamin qabilasi ularga boshlamchi bo'lib mangmoqda. Bardır, ularning kayinda sab tuzgan Yahuda amirlari, shundaqla Zabulunning ham Naftalining amirlari. Ey Xudo, namoyon qilib qudratingni, ilgari ko'rsatgandek ko'rsatgin kuchingni. Kelib, Yerusalimdagi ibodatxonangga podshohlar atar hadiyalar sana. Tanbih bagin qo'mushliqdagi ashu yirtqich hayvonlarga, buqla boshlab mangdigan mo'zaylar kabi yot allaga, yerga urg'un bizdan kumush tanga tama qilganlarni tarmar qilg'in ham yot alladiki urush xumarlarni. Misrdan mo'tvar elchilar kelar, Efiopiya Xudoga xolis hadiya taqdim qilar. Ey jahondagi podshohliklar, igimizga matiya naqshi etinglar. Rabbimizni kuyinglarga qitinglar. Qadimdan bor bo'lgan, osmonlarda yuridigan, qudratlik ovozda osmon bag'rini yorgan igimizning shaniga kuy naqshlar etinglar. Jakarlanglar Parvardigorning qudratini. U yurgizar İsrail ustidan saltanatlik huquqini. Namoyon qilar u ham samoda kuch qudratini. Shafqatlikdir Xudo muqaddas ibodatxonasida. İsraillarni tanlagan Parvardigor o'z qavmiga kuch qudrat ato qilar. Matiyalar o'qilg'ay Xudoga.